Bunisi uyalmasdan video chiqaryapti. Bunisi uyalmasdan kommentda kulib o'tiribdi. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Jang haqida ko'pchilik fikrimni so'ragandi, gapirmagandim. Bu ishlardan keyin gapirmasam bo'lmaydi. Kamil Karate bilan jang boshlandi. Birinchi raund o'zida mani bu jaydari удар imni his qilgan biladi o'zi. Mani ko'pchilik yaqindan bilganlar mana shu o'ng qo'lim zarbasini biladi. Tegdirib miyasini qopqog'ini ochirib qo'ydim. Talvasaga tushib qoldi Kamil Karate. Nima qilishini bilmasdan sekundantlarga qaraydi, hakamlarga qaraydi, referiga qaraydi. Boshqa hech kim yordam bera olmaydi, referi yordam bera olmasa, boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Hamma mayli. Bir qo'yapman tizza bilan, чисто jigarga o'tyapti, pastini ishlab yiqilib olyapti. Ham ko'rib turibdi qayerqa tekkanini. Hayronman, asabiylashyapman уже. Уже asabiylashgandan keyin taktikalar yo'qolib boshlaydi. Уже mayli. Keyin nokdaun bo'ldi. Ikkinchi nokdaun. Birinchisi hisobga olinmadi. Ikkinchi nokdaun ham hisobga olinmabdi, do'stlar. Emeliankan zarbasiga tenglagan zarbalaringiz. Уже man urgan, yiqitgan narsalar hech qanday hisobga olinmagan. Полный Ediga глазный mi nimadir deb полный g'alabani unga beryapti. 3 raund u urgan ekanda. Man to'xtamasdan urgan ekan. Bizni basharani qaranglar, uni basharasini qaranglar бой da. Бой dan oldin 70 kiloda BMF uchun janglar bo'ladi. Men 68 kilodan vaznim yengil, pastda urishib yurardim. Lekin bu telefon qilganimda 72 qiladi, 72 ham qilmadi, balandda yurdi. Endi aytmayman. Necha kilo vaznda chiqqan bo'lsa chiqqan, lekin jangda man vaznimga ham qaraganman, chunki bu yoqda vaznga, boshqa narsaga qarab o'tiradigan vaziyat emas edi. Man shartta shunday O'zbekiston bayrog'ini yelkamga qo'ydim, do'ppini kiydim, chiqdim. Va isbotladim ham, доказать qildim ham, lekin borku. Lekin bu yoqda man mag'lubiyatimni tan olaman. Qo'lini ko'tardi, uni qo'lini ko'tardi. Keyin foydasi yo'q, poyezd o'tib ketdi, bo'ldi. Lekin nohaqlikka chidolmayapman, hozir sal qattiqroq gapiryapman. Endi bu Erkabulan kulyapti. Erkabulanjon, aylanib ketayin. Sen kulishdan charchamayapsan. Buni ortida hali kattagina jazo turibdi. Sen kulaver. Xohlasang 13-iyun kuni Toshkent Humo Arenada oktagon turnir qiladi. Shunda men tayyorman. Sen BMF kamaringni himoya qil. Men bunga loyiqman. Butun O'rta Osiyo biladi, СНГ biladi buni. Men seni shunaqa прогрев otaman. Bu safar o'rin almashadi, tanang. Boshing yerda, oyog'ing tepada bo'ladi. Hozir seni mana iyaging tepaga chiqib ketgan. Sen ro'zani ustidan kulganing esingdami? Глаз-ma-глаз kelganimizda men ro'za uchun distansiya saqlab, ro'zam ochilib ketmasin. Mana shu bilan urushib talashib ketmay, Odilxon bilan bo'lgan voqeadan.